nos tüpürgen, un nos inspektör hademenin yelkes geçti, u yigitimiz deport bo'lgan. Mana shunday judayam chiroyli ma'lumotlardan so'ng ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va mehmonlarimizni taklif etamiz. Marhamat, birinchi mehmonimiz Ishqobil ota! Xotirjam bo'lib ishlayaptilar. Assalomu alaykum. O'tiring, o'tiring. O'tiring. O'zim o'tirib chiqqanman. Ana endi navbatdagi mehmonimiz dunyo tanigan hammaning suyukli odami, hozirda Amerika deb filayotgan Sharapat. Stop, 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 stop. Onaxon, o'zingizni bosing. Otaxon, onaxonni bosing. O'tiringlar, o'tiringlar. Ebebe zo'r shudan dadish. Pagoy meri shatbebe hamma ko'rdi, xuda amman axti be zo'r shudan. Tumana maymun monan kardime. Lufta uyle karsime. Rahmat. Ebebe ma chiroyli bo'lib kelyapman, e? Samira salonidan kelyapman. Samira salonini bilasizlarmi? Ebe. Samira salonidan chiroyli bo'lib kelyapman. Rahmat. Salon bugun yopiqmikan? Rahmat. Birinchi savolimiz Sharapat opa sizga. Hozirda Amerikadan nima ish qilyapsiz? Ey bolam. Amerikaga kelganimga ancha bo'ldi. Amerika kelganimdan beri xomatdek bo'lib ishlayapman. Kampirga qarayapman. Mana bu hamma baqirayotganlar sasha qo'ydi, xomatdek bo'lib ishlayapman. Inayga imgirlashib, ezvotib kampirlar meni. Nimaga? Kampirga qarorib, qarorib, o'zim kampir bo'lib qolgan edim. Nima bo'ldi? Men ham birinchi kelganda cholga qaraganman. Cholga qarorib, cholga qarorib, kampirga qaramaydigan bo'lib qolganman. Bu kampirni dastini autga chiqolmayman. Qatga? Autga. Autga chiqmasam Samira topolmayman, olmayga. Mana kasetlarga ham kelolmayman degan. Bu kelinimcha hamma yerda gapi chiqib kelyapti bu. Inaga yem bu. Gapi chiqib tozalab beraman. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Otaxon, siz nima ish qilasiz? Men. Sozmang, sozmang. Bu ikki xil. Trak bor, Uber bor, taksi bor. Men Uber haydayman. Juda yaxshi, juda yaxshi. Uber haydayotganingizda hech hayajonlanmaysiz.